Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga Suyunchi filmi orqali taniqli bo'lgan aktrisa Nazira haqida ma'lumot beramiz. Bu suratdagi o'sha biz bilgan Suyunchi filmidagi Nazira, ya'ni Shahnoza Hamrayeva bo'lib, u 1963-yil 28-oktyabrda tug'ilgan. Shahnoza Hamrayeva Suyunchi filmidagi Nazira rolini ijro etganda 17 yoshida bo'lgan. Uning bu filmdagi suratga tushishi tasodifan bo'lgan. Sababi o'z ukasi Ulug'bek Hamrayev o'sha paytda filmlarda suratga tushgani bois, ukasining ish haqqini olish uchun O'zbek telefilm telestudiyasiga boradi. O'sha yerda rejissor Milis Hamrayev Shahnoza Hamrayevani ko'rib, uni Suyunchi filmiga suratga tushish uchun taklif qilgan. Uni shu Suyunchidagi rolidan keyin bir necha filmlarda taklif qilishgan. Lekin uning ota-onasi bunga rozilik berishmagan. Keyinroq esa Shahnoza Hamrayeva tibbiyot oliygohida tahsil olgan. O'qishni tugatgach, taqdir taqozosi bilan u Afrikaga hamshira sifatida ishlash uchun boradi va o'sha yerda yashab qoladi. Shahnoza Hamrayeva oilali, uning Sherzod va Shuhrat ismli o'g'illari bor va Rayhona ismli bir qizi ham bor. Hozirgi kunda Shahnoza Hamrayeva oilasi bilan birga Afrikaning Zambiya shahrida yashab keladi. Uning Afrikada yashayotganiga bu yil 20 yildan oshibdi. Hozirda 55 yoshdan oshgan Nazira, ya'ni Shahnoza Hamrayeva yaqin yillarda O'zbekistonga qaytish umidida. Do'stlar, videorolik shu yerda o'zining oxiriga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni har doimgidek aslo unutmang.